siz ollohdan so'rang solih qiz so'rang xudodan so'rang namozlaringizni so'rang bitta narsani yaxshi bilaylik soliha jufti halol o'z o'zidan kelib qolmaydi o'z o'zidan nima u topilib qolmaydi mana shu uylanguningizgacha iloji bo'lsa qizlar bilan gaplashmang chunki qiz bola bilan gaplashishlik zino telefonda gaplashishlik qiz bola bilan zino shunda haligi hayron bo'lib qiyomatda ham oxiratda ham jannatga kirganimda ham inshaalloh ayolim bilan yana birga bo'lamanmi devadi hay birga bo'lasiz shu o'lib ham ayolimdan qutulolmas ekanmanda oxiratda ham jannatda birga bo'lsambir qizni yoqtirib qoldim uni o'zig yoqtirishini aytib uyga sovchi qo'yishimni o'zidan so'rasam bo'ladimi agar sovchini birinchi yuborsam rad javob kelsa ota onam ovora bo'lib qolmasin deyapman bunda savollar juda ko'p kelyapti internetga bir qizni yaxshi ko'rib qolganman boshqaga tegib ketdi o'ldim kuydim Men yoshlarga maslahat berardim. iltimos yoshlar sevgi degan narsa nikohgacha bo'lgan sevgi hammasi shaytoniy sevgi nikohgacha bo'lgan sevgi u yo'q narsa u siz o'zingizni o'zingiz aldab yuribsiz bekor vaqtingiz o'tyapti bekor umringiz o'tyapti bekorga siqilyapsiz bekorga diqqat o'lyapsiz bekorga yaxshi ko'rgan qizim <imle> sms yozmayapti deb kechasi bilan u vaqtiz aldanyapsiz siz siz mag'rursiz mag'rur degani aldangansiz siz g'ururga berilib qoldingiz nikohgacha bo'lgan sevgi bu shaytoniy sevgi bu gunoh u nikohgacha bo'lgan sevgilar bu hammasi insonga faqat zarar keltiradi insonga zarar keltiradi insonni ruhiy nima deydi cho'kib qolishiga olib boradi yoshlik qanaqa davr yoshlik bu ilm oladigan uh, yaxshi hunar o'rganadigan davr siz aytasiz uh, hozir bizni eshitayotgan odam e qori aka uh, bu sevgidan hammamizni mahrum qilib yubordiyu nimaga mahrum qilamiz hali o'rtangizga uh, nikoh o'qilib to'yingiz uh, bo'lgandan keyin ana shu yaxshi ko'rgan insoningiz bilan uh, peshanangizga uh, yozgan jufti halolingiz bilan sevishib charchaysiz hali sevishga hali vaqt bo'ladi ancha vaqtingiz bor sevishga haqiqiy sevgi nikohdan keyin bo'ladi oysha onamiz bilan payg'ambar alayhissalotu vassalomi o'rtalarida sevgi bo'lmagan deysin hadicha onamiz bilan payg'ambar alayhissalotu vassalomni o'rtasida uh, sevgi bo'lmagan deysin fotima onamiz bilan hazrati ali karramalloh fotima onamiz bilan hazrati ali karramallohu vajaham bilan o'rtalarida sevgi muhabbat bo'lmagan deysin albatta bo'lgan faqat halol sevgi bo'lgan islomiy sevgi bo'lgan dinimizga to'g'ri keladigan sevgi e, xudo yaxshi ko'radigan sevgi bo'lgan mana hind filmlarini qarang e, hind filmlari shunaqa bir e, nimaga hind filmlariga yoshlar qiziqyapti chunki u joyda romantika ochib berilyaptida sevgi ochib berilyapti nima islomda yo'qmi u sevgi e, hindlar hind filmlarida bo'lgan romantika bizni dinimizda yo'qmi albatta bor faqat bitta hind filmlarini hind romantikasi nuqsonli tarafi qiz qiz bilan bola tanishyapti oradan bir yil ikki yil ikki yil o'tyaptida ular nima bo'lyapti to'ygacha to'ygacha yetib boryapti bo'ldi to'ydan u yog'i nima qilinmayapti yoritilmayapti hind filmlaridagi romantikani kamchiligi shu yerda u asosan to'ygacha bo'lgan nimalarni ochib beradi romantikani ochib beradi bizni islomdagi romantikachi bizni islomdagi romantika to'ydan to ana shu yosh yigit qiz nikohdan keyin to umrlarini oxirigacha vafot etgunlarigacha bo'lgan romantikani ochib beradibiz islomiy romantika endi o'zingiz ayting qaysi romantika kuchli qaysi romantika nima deymiz ajr beradi savob beradi islomiy romantika nafaqat bu dunyoda balki oxiratda ham davom etadi er xotin bir birlarini yaxshi ko'rib bir birlariga vafo qilib bir birlarini suyib agar bu dunyodan o'tsalar oxiratda ham jannatda ham ular nima birga bo'ladilar ayolingiz bilan inshaalloh jannatda birga bo'lasiz yoki e, ayollarga aytamiz eringiz bilan inshaalloh nima jannatda kim birga bo'lasiz qaysi e, ayol kishi kimni nikohida vafot etsa o'sha bilan qiyomatda birga bo'ladi shuning uchun ham payg'ambar alayhialotu vassalomdan e, keyingi qolgan onalarimiz oyisha onamiz boshqa boshqa onalarimiz ular boshqa hech kimga nima qilmaganlar nikohlanmaganlar boshqa hech kimga ayol bo'lmaganlar nima uchun nima uchunki qiyomatda oxiratda rasululloh bilan birga bo'lishlari uchun chunki ayol kishi kimni nikohida vafot etsa jannatda o'sha bilan nima bo'ladi birga bo'ladi bir yigitga shunga o'xshash savol berib endi bir kulgili narsa qori aka qiyomatda bizga mana alloh tarafidan hurlar aytilgan hurlarga egador bo'lamiz ayollargachi <laughs> ayollar ham jannatda kim bilan birga bo'ladi javob savol berib qoluvdi javob berdiki shu o'zlarini erlari bilan inshaolloh birga bo'lishadi jannatda ham shunda haligigi hayron bo'lib qiyomatda <laughs> ham oxiratda ham jannatga kirganimda ham inshaalloh ayolim <laughs> bilan yana birga bo'lamanmi degandi ha birga bo'lasiz o'lib ham ayolimdan qutulolmas ekanmanda oxiratda ham jannatda ham birga bo'lsam ayolimdan oxiratda ham qutulmas ekanman d deb sal hazilomiz end i bu hazil gap to'g'ri end jiddiy olmaysizlar shunaqa deydi endi o'sha oxiratda ham o'lib ham qutulmaysiz ayolingizdan xotirjam bo'ling deb sal mutoyaba qilganday bo'ldik demoqchimizki savolga kelaydigan bo'lsak mana shu uylanguninizgacha iloji bo'lsa qizlar bilan gaplashmang chunki qiz bola bilan gaplashishlik zino telefonda gaplashishlik qiz bola bilan zino smsda e, SMS e, gaplashsa xat yozsa bu zino bir qizni yaxshi ko'rib borib uni qo'lini ushlasa bu zino bir nomahram qizga ko'zi e, bilan qarasa bu zino siz zino qildingiz zino qilasiz zino qilgan bo'lasiz bir qizni benikoh yaxshi ko'rsangiz siz zino qilgan bo'lasiz xudo qur'onda nur surasida degan ya'ni siz zino qildingizmi siz ham faqat zino qilgan qizga uylanasiz olloh oyatda aytyapti zino qiluvchi erkak faqat zino qiluvchi ayolga uylanadi deyapti olloh qarang oyatda zino qiluvchi erkak faqat zino qiluvchi ayolga va zino qiluvchi mushrikka ayolga uylanadi zino qiluvchi ayol esa deyapti xudo qarang birov bir boshqa erkakka qaragan o'g'il bola bilan gaplashgan smslashgan telefonda gaplashgan sevishgan xat yozishgan bir biriga qarashgan va hokazo shunaqa zino ishlar qilgan ayol faqat zinokor erkak xuddi shu ishlarni qilgan erkakka uylanadi deyapti ko'ryapsizmi shuning uchun hozirda bizni eshitib turgan yoshlarga maslahat berardik nasihat qilardik shariy nuqtai nazardan buyurardikki siz qiz bola bilan gaplashmang gaplashgani sizga duchor bo'ladi agar gaplashsangiz boshqa nomahramga qaramang zino bu zino qilganga yo'liqasiz aytganimizdek zino qiluvchi erkak faqat zino qiluvchi ayolga nikohlanadi deb alloh taolo demak o'sha qur'oni karimda marhamat qilyapti shuning uchun siz yaxshi ko'rgan qizingiz bilan telefonda gaplashmang sovchi qo'ying ota onangiz ayolingiz xolingiz uzr o'sha onangiz xolangiz sovchi bo'lib borsin endi ular ovora bo'lib qolishadiyu degan joyiga aytamizki mana shu joyda sovchilikka yurishda ham o'ziga yarasha bi bor o'sha ayollarni bir gapi bor sovchilikka yurib kovushim yetildi degan gap bora mayli ota ona demak o'sha otangiz onangiz xolangiz ammalaringiz sovchilikka borib qiz ko'rib mazza qilishsin buni ham gashti bor axir o'g'il katta qilishdi shu o'g'il katta qilganlarini bir his qilishadi hech ovoragarchiligi yo'q siz bilan men hech o'ylamaylik ularga bu narsa motivatsiya beradi rohat beradi haligi bir sargo'zash bu narsa onalarimiz uchun xola ammalarimiz uchun qiz oqtaribs sovchilik yurishlik bu hech ovoragarchilik yo'q iqqat olmansiz u tarafiga hech u tarafiga siqilmang siz ollohdan so'rang solih haqiz so'rang xudodan so'rang namozlaringizni so'rang bitta narsani yaxshi bilaylik soliha jufti halol o'z o'zidan kelib qolmaydi o'z o'zidan nima u topilib qolmaydi ollohdan qattiq so'rang u narsani xudodan qattiq qattiqso'rangyolvorib so'rang namozlaringizni so'rang tahajjudlar o'qib so'rang besh vaqt namozlaringizna so'rang ramazonda ro'zalar tutib nafl ro'zalar tutib so'rang chunki bir rozot aytdilarki soliha ayol bu rizq dedilar xudo tarafidan senga beriladigan rizq uni xudodan so'rab olgin dedilar ko'ryapsizmi u solihi jufti halol kelib qolishi bu bir tasodif bas bir lotareyaga yutuq chiqqanaqa emas u xudo tarafidan taqdir bitiladigan narsa xudo tarafidan sizga beriladigan rizq bu narsa bu narsani biz jon can jonimiz bilan so'rab olishimiz kerak ollohdan soliha ayol dedilar shu ulug'zot zot olloh tarafidan senga berilgan rizq uni allohdan so'ragin <laughs> dedilar <laughs> shuning uchun hammamizga ham xudo o'sha taqdirimizga mana uylanmagan yigitlar <laughs> eshitayotgan bo'lsa taqdirlariga ilohim soliha qur'on o'qiydigan xudodan qo'rqadigan soliha jufti halola xudo o'zi nasib qilsin aka deyapti kuyovagarga salovat aytsa bo'larekanmi bitta videoni jo'natib shunga havas qilib juda bo'ladi ud kuyovnagardegan yoa uchdan bir to'rtdan bir yoki yarim qilib aytgan shunday keyin uzod salaflardan biri shu minib ketayotgan uluvlarni ustidan shu tushib ketib tushib ketishlariga ozgina qolib qo'rqib ketibdi